Bugun biz reportajimizni odatdagidek poytaxtimiz ko'chalarida emas, balki Sankt-Peterburgdagi dunyoning eng mashhur muzeylaridan biri, Ermitaj joylashgan Saroy maydondan olib bormoqdamiz. Bu bejiz emas albatta. Gap shundaki, ayni kunlarda ushbu tarixiy shaharda 16-chi madaniyatlar muloqoti xalqaro media forumi bo'lib o'tmoqda va biz uning tafsilotlari bilan sizni tanishtiramiz. Я приехал из города Астана, это Казахстан. Я приехал из Республики Таджикистан. Приехал из Кыргызстана, город Бишкек. Мы приехали рассказать о нашей природе, о нашем крае, о наших людях. Цель была показать культуру моего народа. Приехал, чтобы узнать, как мои коллеги работают в странах СНГ. Данный форум лично мне может помочь улучшить качество моего контента, который я показываю у себя на региональном ТВ. Я также занимаюсь блогингом, у меня есть свой YouTube-канал. Люди разных национальностей находят общий язык, смотрят друг на друга, общаются. И мне кажется, это очень важно и это очень круто. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi tarkibidagi 11 ta mamlakatdan kelgan 300 dan ziyod yosh jurnalistlar, muxbirlar, blogerlar, operatorlar, fotograflar hamda media ekspertlar ushbu keng ko'lamli tadbirning ishtirokchisiga aylanishdi. Forumning tantanali ochilish marosimi an'anaga ko'ra Ermitaj teatrida bo'lib o'tdi. Dunyoning turli millatlari vakillari o'rtasida muloqotni yo'lga qo'yish va madaniy aloqalarni mustahkamlash forum kun tartibining eng muhim va dolzarb masalalari qatoridan o'rin olgan. 314 человек аккредитовалось на форуме. Форумда 314 нафар иштирокчи аккредитациядан ўтди. Бу ёш журналистларга мулоқот кераклигидан далолат беради. Улар танишиш, суҳбатлашиш, ўз ўлкалари, халқи ва маданиятлари ҳақида сўзлаб бериш учун келишган. Медиа маконда айнан маданиятлар мулоқоти устун бўлиши аҳамиятли, чунки маданиятлар мулоқоти етакчилик қилар экан, адоват, постфакт, постҳақиқат ва фейк маълумотларга ўрин қолмайди. Biz qancha ko'p muloqot qilsak, media makonda shunchalik yetakchilik qilamiz. Shu sababdan biz ushbu forum orqali barchaga, jumladan jurnalistlarga ana shunday muloqot qilish imkoniyatini yaratdik. Даём возможность вот этого нового общения. Media forum doirasida Ermitaj muzeyining bosh shtabida 200 dan ziyod eng sara ijod namunalarini o'zida jamlagan fotoko'rgazma namoyishi ham bo'lib o'tmoqda. Unda turli davlatlardan kelgan fotomuxbirlar o'zlari mansub xalqning madaniyati, an'analari hamda turmush tarzini aks ettirgan asarlari bilan qatnashmoqda. Меня зовут Табылды Кадырбеков. Менің ісімім Табылды Кадырбеков. Қырғызстанның Бішкек шаһарынан келдім. Біз фотолайхамызды Ыссық-Көл вилаятының көп жайық водисіде тасвирга алдық. Бұл Қырғызстан пойтахтыдан тахминан 40 километр масофада жайлашкен. Фотолайхадагі бола асылыды шахарлик болып, оның қышлақ хайатыге хеч қандай алақасы йоқ. У қозычақны хайатыды ілк маратабы көріші еді. Хатта ки жануардан қорқып тұрды. Біз оны қозычақны шунчаки қычақлап қойып ибаршыге көндірдік. Bu tasvirni amalga oshirish uchun esa menda bor yo'g'i bir necha soniya bor edi. Пару секунд буквально, чтобы сделать этот кадр. Forum dasturi voqealarga boy bo'lib, uning doirasida konferensiyalar, ko'rgazmalar, hujjatli filmlar festivali, shuningdek Leningrad viloyatining tarixiy shaharlariga press-turlar tashkil etildi. Muhimi ishtirokchilar Ermitaj zallari va saqlov xonalarida tasvirga olish va o'zlarining eksklyuziv reportajlarini yaratish imkoniga ega bo'ldilar. Bizning suratga olish jamoamiz uchun Ermitajdagi bir kun qanday o'tgani va ushbu muzey O'zbekiston madaniy merosining bebaho durdonalarini targ'ib qilishda qanday ahamiyatga ega ekani haqida navbatdagi reportajimizda hikoya qilamiz.